Спасибо, я сказал. Рахмат, мен гапырып болдым, кет деп бакырышыңыз мүмкін. Дүшәмбе күні Минск трактор заводына ташрип бүрген президент Александр Лукашенко у ерде өз тарафдарлары күтүп турмаганны яхшы билерди. Беларусь рахбары жума күндән буен иш ташлаш үткәзә торган эшчеләрне агаһландырыш өчен килгән иде. Кайта сайлаулар булмайды, дип әйтте вертолеттан төшәр төшмәс Александр Лукашенко. Telegramda tarqilgan videoda Lukashenkoning "Sizlar meni hamma vaqt qo'llab-quvvatlagansiz" degan so'ziga olomon "Yo'q" deb javob qaytarganini eshitish mumkin. Ushbu sahnalar nafaqat Belarusning 26 yillik mutlaq prezidenti Aleksandr Lukashenko, balki uning ishongan odami Rossiya rahbari Vladimir Putin uchun ham qo'rqinchli tush bo'lishi mumkin. Har ikki rahbar o'tgan dam olish kunlari Belarusdagi vaziyatni muhokama qilishlarini oldindan bashorat qilish qiyin emasdi. Bashorat qilish qiyin bo'lgan narsa Putinning nima qilishi. Belarus rahbari Moskva birinchi so'rovdayoq Minskga harbiy yordam ko'rsatishga tayyorligini aytdi. Shanba kuni Putin bilan telefonda so'zlashgan Lukashenko Rossiya rahbarining Belarusda nimalar bo'layotgandan qanchalik xabardorligidan hayratga tushganini ham aytgan. Lukashenkoning ta'kidlashicha, namoyishlar faqat Belarusgagina tahdid solmaydi. Putin zarurat tug'ilgani taqdirda harbiy aralashuvdan chekinmasligini Ukrainada ko'rsatgan. Ammo Ukraina misoli unchalik ham muvaffaqiyatli deb aytish qiyin. Minsk ko'chalarida muloyim odamlar yoki Rossiya tanklarining paydo bo'lishi namoyishlarni yanada alangalatishi va Rossiyaga umuman olganda do'stona kayfiyatda bo'lgan belaruslarni Moskvadan uzoqlashtirishi mumkin. Bu, shuningdek, Moskvaga qarshi yangi sanksiyalar va yanada ko'proq ixotalanish degani. Ikkinchi tomondan Putin shundoqqina burning tagida navbatdagi xalq inqilobining yuz berishiga ham befarq qarab tura olmaydi. Ammo vaziyat Ukrainada bo'lgandan va 6 yil oldingidan farqli. Kremlning yakuniy maqsadi qo'shnisi bilan yanada chuqurroq integratsiyaga kirish. Vladimir Putin rahbarligi ostida bitta ittifoqchi davlatga aylanish. Bunga esa siyosiy vositalar yordamida erishish qiyin emas.